Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz azizlar e'tiboringizga o'zbek mashhurlarining mashhur ayollari haqida ma'lumotlar taqdim etamiz. Demak, aktyor va rejissor Mashrab Kimsanovning turmush o'rtog'i Adolat Kimsanova, u ham aktrisa. Taniqli aktyor Karim Mirhodiyevning turmush o'rtog'i Sayyora Mirhadiyeva, u ham aktrisa. Kino rejissor Jahongir Qosimovning turmush o'rtog'i aktrisa Sayyora Yunusova. Taniqli aktyor Tohir Saidovning turmush o'rtog'i televideniya rejissori Dilobar Saidova. Aktyor Rahmonali Suropovning turmush o'rtog'i aktrisa To'xtaxon Suropova. Xonanda Shuhrat Vahidovning turmush o'rtog'i raqqosa Rushana Sultonova. Aktyor Bahodir Mirmaqsudovning turmush o'rtog'i aktrisa Tamara Mirmaqsudova. Aktyor Bahrom Usmonovning turmush o'rtog'i aktrisa Shohida Usmonova. Aktyor Bekzod Mirzayevning turmush o'rtog'i aktrisa Zahro Mirzayeva. Aktyor Samiddin Lutfullayevning turmush o'rtog'i aktrisa Feruza Melboyeva. Aktyor Bekzod Abdualimovning turmush o'rtog'i aktrisa Diloram Abdualimova. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.